Trombikni ana bo'yniga normal strategiya balansimizda 7,5 ml trom bor. Bu 100 dollardan ko'p bo'ladi. Xo'sh, har kim o'z balansidan bo'lib 100 trondan boshlayman. Betting bo'lsamiz va eng kichkina ana bu qirg'oq qo'ygan mana shunaqa koeffitsentlarga bosib ketamiz, yuqori koeffitsient chiqib qolishi mumkin. Bo'lsamiz yutqazdi 15%. Yutqazdi. Yana bosamiz. 15%. Yutqazdi. Ana endi 2x oshiramiz. Ana shunday balansdan kelib chiqib, normal qo'yib borish kerak. Yutqazdi. Ana endi 500 trondan bosaman. Xo'sh, bosamiz. Qaranglar, 7 koeffitsient, 7%. Gap yo, normali 12 koeffitsient ushadik. Qanday slag yo'qdi deb o'ylayman do'stlar. YouTube'da poddeshkan oshiringlar. 12 koeffitsient nima qildik? 100 dollar yutdik. 6300 tron. Mana bu qizil knopkamizdan bosamiz va ko'rib turganlaringizdek 200 dollarga oshirdik balansimizni. Bu taktikadan har soatda kirib bir marta ushlashingiz mumkin. Ko'rib turganlaringizdek 159 koeffitsient ushlagan odamlar bor ekan. Xullas shunaqa do'stlar. Temoli men nimamni ham o'zgartirdim. Ana shunday qilib foydalaninglar sizlarga maslahatim. Hozirda menga 1 trondan beri boradi. Xo'p, qaranglar. Xo'sh. Yangilash kerak ekan. Xo'p, pastga tushamiz. Bandalarni belgilab chiqamiz. Keyingi yaxshi bo'lsamiz, kalim. 1 tron berildi, gap yo'q, normal. Xullas do'stlar, aktivlikni oshiramiz, 50 ta bonusimiz ham bor. Ana endigi urg'inimizni 10% qilib qo'ydim. Keyingisida 5 trondan beradi diamantni.